Prezident murojaatnomasida ona va bola salomatligiga e'tibor, jamiyatga, kelajakka e'tibor ekani aniq misollar bilan tahlil qilindi. Darhaqiqat, ayollarning har jihatdan salomatligini ta'minlash sog'lom avlod tug'ilishiga erishning eng muhim shartidir. Sog'liqni saqlash vazirligining bizga bergan ma'lumotlarida qayd etilishicha, 2021-yilning 1-yanvar kuni soat 18:00 holatiga ko'ra e'tibor qiling, mamlakatimizda 1086 нафар чақалоқ дүниеге келді. Оларның 564 нафары оғыл бола, 522 нафары есе қыз бола. Ең көп бола туғылған хұдудлар сифатыда Самарқанд, Қашқадария ва Фарғона вилояты қайт етілді. Туғылғанларның 5 нафары егізәкілер. Айни пайда шифокорларымыз оларның барчасыға белгіленген стандартлар бойынша сифатли тиббий хизмат көрсетишіпті. Chaqaloq yig'isi yangi hayotdan darak. Yangi O'zbekistonning yangi fuqarosi dunyoga keldi. 3-chi rensansning poydevori bunyodkorlaridan biri u. Demak, 2021-yilda dunyoga kelgan birinchi chaqaloqimiz holidan xabar olamiz. Assalomu alaykum. Tabriklaymiz. Qadami qutlug' bo'lsin. Kecha 00:20 da farzandim dunyoga keldi. Bayram oldi biz uchrasi ham qotdi. Sovg'a bo'ldi. Xursandchilik keldi uyimizga. Yana ikkinchi o'g'il bola. Nechinchi farzandingiz? Ikkinchi farzandim. Birinchisi nima edi? Qiz bola edi. Ikkinchi bor menga yana onalik baxti nasib etdi. Shifokorlarga va bolalar vrachiga, hamshiralarga alohida rahmatimni aytib qo'ymoqchiman. Yaxshi qarashyapti, holimizdan xabar olishyapti meni ham, farzandimni ham. Sharoitlari qanaqa? Sharoitlari yaxshi, hammasi. Hali ism qo'ymadingizmi? Yo'q, hali endi xudo xolisi. 2020-yilning men uchun eng yaxshi ushalgan tilagim farzand ko'rib bag'rimga bosib olganim bo'ldi. Umri bilan bergan bo'lsin, barakali farzand bo'lsin. Sog' bo'ling. Yangi yil, yangi kunning ilk soniyalarida tug'ilgan chaqaloq bir oilaga shodlik, quvonch olib keldi. 2021-yildan jarchi, xabarchi bo'lib kelgan go'dak yuzga boqqan har qanday kishi tashvishlarni bir zum bo'lsa-da unutib, qalblarda beg'uborlikni, shirin intikishni his etishi bor gap. Jajji mehmonning sog'-salomat tug'ilishida kunni-kun, tunni-tun demay mehnat qilayotgan tibbiyot xodimlarining ham o'rni alohida. Kecha navbatchiligimizda markazimizga, perinatal markazimizga homilador ayol Gulyam va Madinaxon tashrif buyurdilar dard bilan. Tug'ruqlari 1-yanvar kuni 00:20 da sodir bo'ldi. O'g'il farzand ko'rdilar, ikkinchi farzandlari ekan. Onani ham, bolani ham ahvoli juda ham yaxshi. Alohida palatada ona bilan bola birga yotishibdi. Yurtimizga qutlug' qadamlar bilan kirib kelgan yangi yilning ilk daqiqalarida Toshkent shahar perinatal markazi tibbiyot birlashmasining tug'ruqxona bo'limida 11 nafar chaqaloq dunyoga kelgan bo'lsa, tug'ruq jarayonlarida shifokorlar belgilangan standartlar bo'yicha sifatli tibbiy xizmat ko'rsatishdi. Toshkent shahar perinatal markazida bayram kuni 111 nafar shifokorlar faoliyat olib borishgan bo'lsa, 15 nafari aynan jarrohlik bo'limida faoliyat olib bordi. Sutka davomida 11 ta tug'ruq sodir bo'ldi. Shunda 7 ta tug'ruq o'z holicha tug'ilgan tug'ruqlar, 4-tasi jarrohlik yo'li bilan tug'ilgan tug'ruqlar. Hozir jarrohlik o'tkazilgan bolalar ahvoli muvaffaqiyatli, hammalik hisob bolalar onasi bilan. Mana bugun biz erta tongdan shahar perinatal markazida ayollarning holidan xabar olgani keldik. Bayram tuni va bayram tongida tibbiyot xodimlari mashina mexanizmida ishlayapti. Bugun 11 ta tug'ruq bo'ldi. Bundan 4 tasi og'ir amaliyot o'tkazildi. Men O'zbekiston miqyosida ham bu raqamlarni sizga keltirishim mumkin. 200 dan oshiq tug'ruq komplekslari mana kechasidan ishladi. Bu tug'ruq komplekslarida 600 dan oshiq doyalar, 300 dan ortiq neonatologlar ishladi. 2000 ta hamshira ishladi. Bugun ertalab soat 8:00 gacha 1100 ta chaqaloq tug'ildi. 506 tasi o'g'il, 599 tasi qizlar. Eng ko'p Farg'onada tug'ildi. 168 ta bola chaqaloq Namanganda va 154 ta chaqaloq Andijonda tug'ildi. 2021-yilning 1-chi soatlarida Farg'onada egizaklar ham tug'ildi. Mana shunday bugungi statistika. Demak, barakali keladi. Ma'lumot o'rnida aytib o'tamiz, yurtimizda 2019-yilning 1-yanvar kuni 1708 nafar, 2020-yilning shu kuni esa 1974 nafar chaqaloq dunyoga kelgandi. Yangi 2021-yilda esa 1086 nafar chaqaloq tug'ildi.